Салют, дослер, сильнер, блин, летели, дослер, бугамбас. Короче, мана шо, модны, орнатышны орканамыз. Ахыр, ман, бу видеоны чыкарудым. Мана шо видеоны көрі олайын. Mana shu modni endi tortishni o'rgataman. Bu yerga mana shunaqa yozasiz. Minecraft modi gigant zombi. Kirasiz va mana birinchisida turibdi. Bosib kirasiz. Mana kreptuje. Qana bo'lib qol. Mod Mana shuni bosasiz. Keyin mana birinchisidan bosasiz. Keyin mana shuni bosasiz. Va ok. Reklama chiqadi. Pepsi, doverse svoyemu vkusu. Reklama chiqqandan keyin chiqib ketasiz va mana shuni bosasiz. Keyin mana yerda Minecraft bosasiz. Do'stlar, mana kiryapti. Mana kirib olamiz Minecraftga. Mana masalan yangi zona ochamiz. Creative-ga o'tkazib olamiz va buni. Keyin esa piyoqdan buni qo'shamiz. Mana qo'shildi. Keyin buyoqdan tugmachalarni yoqib qo'yamiz. Mana. Chit degan joygacha yoqib qo'yamiz. Va let's go. Bo'lmasam do'stlar, kirgandan keyin yoqaman videoni. Do'stlar, mana yoqildi. Mana endi tuxumlarga kiramiz. Mana do'stlar. Mana. Do'stlar, bu modni ko'rmabsiz, qarang. Buni qarasan, oy, creeperlar. Ushayapti uje. Ana endi bu yoqdan. Do'stlar, creepslarmi? O'zining jurasi cho'chqani o'ldirib qo'yadi. Bu yoqda shunaqa skeletlar. Bu yerda endermenlar. Mana bu yerda voy, eng qizig'i. Mana. Do'stlar, mana eng zo'r. Bu yerda zombi. Zombi. Do'stlar, bo'lmasa mana shu like. Mana shu videoda 5 tagina like bo'lsa, men qishloq kodini chiqaraman. Vau, do'stlar, munolar qaranglar. Zo'r modku axir. O'tkazib olingizlar. Hammaga xayr.